Cari yılın 25. noyabr günü Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasida ichki ishlar vaziri o'rinbosari Yahyojon Abdulhaqov hamda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i Ayubxon Rahmatullayev bilan ishtirokida sayyor qabul o'tkazildi. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati probatsiya boshqarmasining joylardagi bo'linmalari hisobida turib, sudlar tomonidan tayinlangan jazo muddatlarini belgilangan tartibda o'tab kelayotgan, qilmishdan chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga o'tgan 109 nafar nazorat ostidagi shaxslar bilan bo'lib o'tgan sayyor qabulda ularning jazolaridan muddatidan oldin shartli ravishda ozod qilish bo'yicha sudlarga taqdimnomalar kiritish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Shuningdek, davlatimiz tomonidan berilayotgan bu kabi imkoniyatlarni suiiste'mol qilmaslik va xatolardan to'g'ri xulosa chiqarish kerakligi ta'kidlab o'tildi. Bundan tashqari O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2018-yil 7 noyabr kungi jinoyat ijroiya qonunchiligini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ijrosini ta'minlash yuzasidan Ichki ishlar vazirligi Jamoat xavfsizligi departamenti probatsiya xizmatining nufuzi va mavqeini yuksaltirish faoliyat samaradorligini yanada oshirish hamda sohaning moddiy texnik bazasini mustahkamlash maqsadida probatsiyani rivojlantirish jamg'armasi hisobidan xarid qilingan elektroskuter vositalari Andijon viloyatining har bir shahar tuman ichki ishlar organlari jamoat xavfsizligi xizmatlari probatsiya bo'linmalari xodimlariga tantanali ravishda topshirildi.